Biroz muddat oldin ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali tadbirkorsiz qabul qilingan sud qarori mavzusidagi video lavhani e'tiboringizga havola qilgan edik. Murojaatda konstitutsiyamizdagi qonunlarga aynan qonun himoyachilarining o'zlari qarshi ish ko'rayotganliklarini aytib o'tadi. Kelib chiqqan muammo yuzasidan murojaat bilan kiradi. Bekzod degan sarvchidan kelgan Davlat banki yuristi bilan birga o'tirib muhokama qilgan. Aka, qarang. Mana xat bo'yicha siz menga berganingizni men eslatib kreditorda o'tirganingizda aka men bunga qo'l qo'ymayman degan. Sababi men sizmanim, bo'yningga o'xshayman, aka men qarzim yo'q degan. O'sha narsa. Yo'q joydan paydo bo'lgan 44 million so'm qarzdorlik aslida kimning foydasi uchun undirilmoqda? Biroz muddat oldin ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali tadbirkorsiz qabul qilingan sud qarori mavzusidagi video lavhani e'tiboringizga havola qilgan edik. Aynan bugungi sahifamizda ushbu voqeaning yanada qiziqroq holatlariga duch keldik. Sudya adolatsiz qaror chiqarganidan so'ng tadbirkor UJ Aspekt 24 axborot agentligiga murojaat qilib, murojaatda konstitutsiyamizdagi qonunlarga aynan qonun himoyachilarining o'zlari qarshi ish ko'rayotganliklarini aytib o'tadi. Shundan so'ng jamoamiz tomonidan jurnalistik surishtiruv ishlari boshlab yuboriladi. Surishtiruv davomida tadbirkor UJ bilan birgalikda birinchi bo'lib Toshkent shahar savdo-sanoat palatasini o'rganishni lozim topadi. Surishtiruv ishlari jarayonida tadbirkor savdo-sanoat palatasi xodimiga 2023 yil 24 iyulda Davr bankning Olmazor filiali da'vo arizasiga ko'ra 44 million qarzdorligi bor deya chaqirtirilganligini hamda bunday qarzdorlik mavjud emasligini ta'kidlab o'tganini, qo'lida esa to'lov cheklari bilan kelganligini eslatib, aynan o'sha da'vo arizasini o'rganish uchun jamoamiz bilan birga tashrif buyurganligini ma'lum qiladi. Bekzod degan sarvchidan kelgan Davlat banki yuristi bilan birga o'tirib muhokama qilgan. Aka, qarang. Mana xat bo'yicha siz menga berganingizni men eslatib kreditorda o'tirganingizda aka men bunga qo'l qo'ymayman degan. Sababi men sizmanim, men bo'yningga o'xshayman, aka men qarzim yo'q deganman. O'sha narsa. Keyin men ketdimki, aka shunga dedim, men tushuntirish xat beray dedim. Keyin qo'l qo'ymasdan bo'lmasa shunga bayonnomaga qilib biriktiramiz deb qo'l qo'yib berasiz deganingizdan keyin men rozi bo'lganman, to'g'rimi aka? Xo'p. Bu yerda nima deb yozilyapti? Tadbirkorning nima deyilgan ma'lumot? Tadbirkorning kelishuviga ko'ra javobgarlik iltimosiga asosan 2 kun, ya'ni 26-iyulgacha vujudga kelgan qarzdorlikni yopishning muddati berildi. Xo'p, endi aka qarang, sizga savolda siz o'sha kuni menga 2 kun muhlat berdingiz, ya'ni Davlat banki yuristiga holatiga, to'g'rimi? Ha. Endi 7,529,355 so'm. Agar bankdan ko'taradigan bo'lsa, o'sha taxminan 5 bilan 4 o'rtasi deb o'yotgan narsa. 26.07.23. To'g'rimi? Bu yerda ham 26.07.23mi? Sizga men bergan va'damni berib, chekini qo'lingizga tashlab ketdim. Aka, meni tikib qo'ying, men sizdan qutuldim. Xo'p. To'g'rimi shu gapim? Xo'p. Bo'ldi. Endi bu yerda bizda nimani aniqlik kiritamiz? Hozir sizlar tomonidan sizlar balkim Davlat banki bu mijozni masala hal bo'ldi degan javob berganmisizlar yoki bo'lmasa bu mijoz asosiy qudrat to'lamadi degan. Xodim esa bu holatni xuddi hozirgidek eslayotganini aytib o'tadi. Lekin negadir aynan o'sha yig'ma jildni har xil bahonalar bilan bizga taqdim qilishmadi. Va bu holatdan keyin jamoamiz bilan Savdo-sanoat palatasi rahbarining oldiga kelib chiqqan muammo yuzasidan murojaat bilan kiradi. Rahbar esa xodimni chaqirib, bu tadbirkorning yig'ma jildini topib berishini aytadi. Shundan so'ng xodim hujjatni olib kelishga ketadi va hujjatni topa olmayotganini aytadi. Bunga esa 2 kun oldin hujjatlar saqlanadigan arxivda suv toshganini vaj qilib ko'rsatadi. Shundan so'ng rahbar xodimini qayta chaqirib, hujjatni qayerdan bo'lsa ham topib berishini, aks holda tadbirkor UJ prokuraturaga murojaat qilishini va jinoyat ishi boshlangandan so'ng hujjatni qayerdan bo'lsa ham topib berishini aytib, uni ogohlantiradi. Bugun. Demak, ertadan bilan o'zi bo'ladi. Arizamni bo'ldi. Tushuntirish xati bilan kvitansiya. Tushuntirish xati bilan kvitansiyasi bayonnomaga biriktirilgan tushuntirish xatini menga qilib berasiz. Xudo xohlasa, bu yerda.
Shunda ham xodimlar yig'ma jildni ertasi kungacha tayyor qilib qo'yishini, tadbirkor esa uni olib ketishini aytishadi. Tadbirkor UJGga esa Savdo sanoat palatasiga bir necha marotaba kelgandan so'ng o'z aytlarini yashirish maqsadidami bilmadik, boshqa mazmundagi soxta da'vo rizasini taqdim etishadi. Xo'sh, aslida bu yerda Davrbank huquqshunosi va Savdo sanoat palatasi xodimi nimani ko'zlab ish ko'rmoqda? Yo'q joydan paydo bo'lgan 44 million so'm qarzdorlik aslida kimning foydasi uchun undirilmoqda? Davrbank Olmazor filiali huquqshunosining tadbirkor bilan qanday shaxsiy adovatlari bor? Aynan shu kabi savollarga keyingi video lavhalarimiz orqali javob olishingiz mumkin. Bizni kuzatishda davom eting.